Salom do'stlar, sizlar bilan Aiza Rajabova va bugungi rezing darslarimizni davom etamiz. Bugun sizlar bilan multiple choice savol turi bilan tanishib o'tamiz. Tayyor bo'lsangiz, demak, boshladik. Demak, multiple choice savol turi o'zi qanaqa savol turi? Bu endigina IELTS o'rganuvchilar uchun eslatma tariqasida aytib o'taman. Multiple choice o'z nomi bilan sizga ko'pgina variantlar beradigan, xuddi odatiy testga o'xshaydigan savol turi hisoblanadi. Demak, multiple choice savol turi mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. Siz turli xil variantlarga ega bo'lasiz. A, B, C yoki D variantidan to'g'ri javobni tanlab olishingiz kerak. Bu savol turini qanday qiyinchiliklari bor va siz uni qanday qilib yechishligingiz lozim. Demak, multiple choice savol turida qanday qiyinchiliklar mavjud, ya'ni problemalar. Birinchisi, bu sizda ko'p variant bo'ladi. O'z-o'zidan ko'pgina informatsiyalarni o'qishligingizga to'g'ri keladi. Ya'ni A variantdagi yoki B variantdagi informatsiyalar ham keltirilgan bo'ladi, ammo qaysidir jihatdan ular noto'g'ri bo'ladi. Shu sababli sizdan ularni o'qib, tahlil qilib va keyingina xulosa chiqarib bitta variantni olishga majbur bo'lishingiz mumkin. Keyingi muammo shundaki, ya'ni savolda berilgan, ya'ni multiple choice'da keltirilgan so'zlar aynan o'zidek qilib tekstda berilmaydi. Ya'ni yoki bo'lmasam ular parafraza qilinadi yoki sinonimlardan foydalaniladi yoki bo'lmasam ma'nosini chiqarish uchun boshqa bir usullardan foydalanib sizga tushuntirib berilgan bo'ladi. Shu sababli siz paragrafni yoki 3ta 4ta gaplarni o'qigan holatda ideyani olib, siz bu yerga to'g'ri javobni topishligingiz mumkin. Ba'zi holatlarda multiple choice savol turida ma'lum bir kichik detallar, ba'zi holatlarda esa butun bir paragrafning ideyasini ham so'ragan bo'lishligi mumkin. Bu savol turini ishlash davomida shunga e'tibor berishingiz lozimki, bu javoblari doimo ketma-ket keladi. Ya'ni birinchi savoldan keyin sizda ikkinchi savol, undan keyin uchinchi savol esa ikkinchi savoldan keyin keladi. Bu ham qandaydir ma'noda sizga osonlik yaratib berishligi mumkin. Har bitta reading savol turida qaysi biri ketma-ket keladi yoki bo'lmasam qaysi biri aralash kelishligini bilsangiz ham, bu ham bir strategiya, ya'ni ishlash davomingizda siz javobni qayerdan qidirishligingizni bilasiz. Demak, multiple choice savol turida ko'pgina studentlar, ya'ni IELTS kandidatlari, tayyorlanuvchilari qiyinchiliklarga yuz tutishadi. Shu sababdan bu savol turi uchun tayyorlanishingiz uchun va shuningdek reading qobiliyatingizni o'qib tushunish qobiliyatingizni rivojlantirish uchun kitoblar, maxsus kitoblar mavjud. Ulardan biri ELS kitobi, ya'ni u yerdagi savollar faqatgina multiple choice ko'rinishida berilgan, ya'ni variantlarga asoslangan javoblar bo'lganligi uchun aynan shu savol turi bilan tayyorlanmoqchi bo'lsangiz, sizga tavsiya qilib qolaman va uni bemalol bizning guruhimizdan olishingiz mumkin. Bugungi namunada ko'rib o'tadigan savollarimiz aynan ELS kitobidan olingan bo'lib, eslatib o'taman, bu yerda kichkina tekstlar berilgan, paragrafchalar berilgan va multiple choice savol turi bilan savollar berilgan. Biz shularni hozir ko'rib chiqamiz va undan keyingina biz practice, ya'ni o'zimizni testlarimizga qaytib, bu yerdan ham namunalar ko'ramiz. Nima sababdan ELS aynan reading kitobidan foydalangan holatda namunalar ko'ryapmiz? Sababi bu yerda aynan paragrafni tushunish osonroq va qulayroq, chunki kichik paragraflar berilgan va savollar berilgan. Mana buni ko'rishligingiz mumkin. Bu yerda paragrafcha va o'sha paragrafga oid bo'lgan 3ta multiple choice savollari berilgan. Biz bularni ko'rish orqali paragrafning mazmunidan kelib chiqqan multiple choice qanday ko'rinishga egaligini tushunib olamiz va o'zingizni shu savol turida sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, shu kitobni o'qib chiqishni maslahat berardim. Hozir ko'rib chiqadigan tekstimiz Palm Trees deb nomlanadi. Demak, bu kichik tekstlardan iborat bo'lgan bo'lsa ham, ammo
ichidagi sizga siz o'rganishingiz kerak bo'lgan ko'pgina so'zlar, iboralar, ko'pgina foydali narsalardan tarkib topgan kitob hisoblanadi. Demak, birinchi navbatda multiple choice savol turini ishlashdan oldin savollarni birma-bir ko'rib chiqamiz. Demak, bizda bu yerda bir paragraf uchun 3 savol keltirilgan ekan. When the palmyra is climbed twice a day, ya'ni palmyra daraxti 2 marta chiqilganda uning ustiga, demak, nimadir bo'ladi. Ikkinchi savolimizda according to the passage, ya'ni keltirilgan passagega, ya'ni tekstga ko'ra. Uchinchi savolimiz the juice from palmyra's flower bunches, demak, palmyraning gul butalaridan olinadigan sharbat nimadir? Demak, bu yerda hozir hamma 3 savolni ham ko'rib chiqdik, ya'ni nimalar haqida informatsiyalar to'g'risida savollar keltirilganligini bilib oldik. Hozirgi readingimizda yana bir bor qaytarib o'taman. Savollarning javobi ketma-ket berilgan emas, ammo sizda testingizda, ya'ni katta passage'larda, tekstlarda IELTS Real testda ketma-ket berilgan bo'ladi. Demak, passage'ga qaraymiz. Demak, birinchi savol o'qib olamiz. When the palmyra is climbed twice a day. 2 marotaba chiqilganda palmyra daraxti nimadir bo'ladi. Agar endigina o'rganuvchi bo'lsangiz, maslahat beraman, savollarni birinchi o'qib oling va o'sha detallarga ko'ra passage'dan javobni topishga harakat qilib ko'ring. Ya'ni, birinchi savolni o'qib, keyingina yuzlaning passage'ga. Agarda siz anchadan beri ingliz tilini o'rganuvchi bo'lsangiz, ya'ni o'qib tushunish qobiliyatingiz yuqori bo'lsa, unda savolni boshini o'qigan zahotingiz passage'dagi shu ma'lumotni topib, ya'ni 2 marta chiqqanda nima bo'ladi? O'shani o'qib olib, keyingina savollarga qaytsangiz, unda juda ham oson bo'ladi. Ya'ni siz informatsiyani o'qib oldingiz, oldindan bildingiz, savoldan topish esa juda ham oson bo'ladi. Demak, biz hozir bu yerdagi savollarni ko'rib chiqamiz. A. It's possible to get most of its benefits, ya'ni 2 marta chiqilganda ko'pgina foydalarini olishimiz mumkin. Strict safety measures are taken, ya'ni juda ham qattiq ehtiyotkorlik zarur. The best coconuts can be picked, eng zo'rlarini tanlab terib olishlik mumkin. D. It encourages the tree to grow to over 30 meters, ya'ni daraxtni 30 metrdan oshiq bo'lib o'sishligiga rag'batlantiradi. The flowers are collected for processing, ya'ni gullar terib olinar ekan. Endi passage'ga yuzlanamiz. Bu yerda to obtain the majority degan gapimizdan boshlab shu haqda ma'lumot berilgan, ya'ni climb twice daily degan joydan boshlab ko'ramiz. To obtain the majority of its benefits, the palmyra needs to be climbed twice daily to extract the nutritious juice from its flower bunches. Ya'ni 2 marta uni eng katta foydalarini olishligimiz, asosiy foydalarini olishligimiz uchun to obtain bu to get degani majority asosiy foydalari degani benefit. Palmyraga 2 marta kuniga chiqishligimiz kerak va o'shanda biz undan foydali sharbatlarni olishimiz mumkin gullaridan. Demak, bizda javobimiz yana savolga qaytamiz. It's possible to get most of its benefits, ya'ni uni ko'pgina foydalaridan bahramand bo'lishimiz mumkin. Qolgan variantlarga qaraydigan bo'lsak, ya'ni hech qayerda buni xavfsizlik to'g'risida yoki bo'lmasam kokonatlarni terib olishimiz yoki daraxtning necha metr o'sishligi yoki bo'lmasam gullarni terish haqida ma'lumotlar berilmagan, faqatgina undan foyda olishimiz mumkinligi, ya'ni ko'pgina foydalarini shu orqali olishimiz mumkinligi aytilgan. Demak, ikkinchi savolimizda according to passage, demak, tekstga ko'ra each palm tree can produce over 100 coconuts. Demak, har bitta palma daraxti 100 ortiq hosil berishligi mumkin ekan. Bizda bu yerda keywordlarimiz 100 coconut. B. The juice from coconuts is very nutritious. Sharbati juda ham foydali, ya'ni ozuqaviy qiymatga ega. There are at least 2,500 types of palm trees. Kamida 2,500 palma daraxti mavjud. Bu yerda bizda keywordimiz 2,500. There are several different ways of collecting palmyra from flower juice. Demak, ko'pgina yo'llari bor palmyradan sharbat olishlikni.
Many people rely on palm trees for the basic food requirements. Ko'p odamlar palma daraxtiga, demak, boshlang'ich ovqat ta'minoti ehtiyoji sifatida qarashadi. Demak, tekstga yana qaytamiz. Tekstning boshida shunday keltirilgan, ya'ni of the world's 2500 plus species of palm trees, the Palmyra palm is most important to man next to the coconut palm because it yields food and provides over 100 different useful end products. Ya'ni dunyodagi 2,5 mingdan ortiq plus bu more than degani, ya'ni ko'proq, 2,5 mingdan ko'proq. Bizda shunday variant bor edi. Ya'ni kamida 2,5 mingta turi haqida gap ketgan edi. Bu bizda C variantiga to'g'ri keladi. At least, ya'ni kamida 2,5 mingta bu degani 2,5 mingdan ko'p ham bo'lishligi mumkin. Demak, javobimiz C varianti bo'ladi. 3-savolga ko'ramiz. 3-savolni ko'ramiz. The juice from the Palmyra's flower bunches. Palmyraning gul butalaridan sharbatlari, demak, is better quality if the tree is at least 30 meters high. 30 metr bo'lsagina daraxt, balandlikdagi bo'lsa, o'shandagina foydali, yaxshi bo'ladi. Is only produced at certain times of the day, ya'ni faqatgina kunning qaysidir qismlaridagina ishlab chiqariladi. Gets converted into over 100 different food types, 100 dan ortiq ovqat turlariga o'zgartirishligimiz mumkin. Is extracted by pressing the picked flowers. Ya'ni terib olingan gullarni pressing, ya'ni bosish orqali, ezish orqali chiqariladi. Provides the raw materials for many other products. Ya'ni boshqa raw materials bu xom ashyo degani, ya'ni xom ashyolar, ko'pgina xom ashyolar bilan ta'minlab beradi deyilgan. Tekstimizga yuzlansak, tekstimizda keltirilganki, because it yields fruit and provides over 100 different useful end products. Ya'ni u hosil beradi, chunki degan joydan boshlab bizda javob yashiringan, ya'ni u hosil beradi ko'pgina ovqatlarni va 100 dan ortiq turli xil end product bu raw materialga sinonim bo'lib kelmoqda, ya'ni o'sha xom ashyolar bilan ta'minlab beradi. Ko'rib turganingizdek, bu yerdagi gaplardagi so'zlar bir-biridan mutlaq farq qiladi, ammo ma'no mazmuni jihatidan bir-biriga juda ham yaqin, ya'ni bir xil mazmun hosil qiladi. 2,5 mingdan oshiq yoki bo'lmasam 2,5 mingdan kamida 2,5 ming so'zlari bu yerda bir-biriga sinonim bo'lib kelmoqda. Ammo readingdagi yana bir bor eslatib o'taman, readingdagi va savoldagi so'zlar bir-biriga doim ham to'g'ridan-to'g'ri sinonim bo'lmaydi yoki to'g'ridan-to'g'ri parafraza qilib berilmaydi, balki mazmunini saqlab qolsagina shu kifoya. Ya'ni sizni savoldagi berilgan gaplardagi fikrlar yoki bo'lmasam faktlar aynan passage'da shu ma'noda kelgan bo'lsa, siz javob tariqasida olasiz. Ba'zida sinonimlarni qidirish orqali javoblardan ham chalkashib qolishligimiz mumkin. Ba'zi holatlarda to'g'ridan-to'g'ri sinonimda olishligimiz mumkin, lekin istisno holatlari ham mavjud. Hozir ko'rib chiqqan multiple choice savollarimiz bu ELS kitobidan olingan edi. Aytib o'tganimdek, bu faqatgina multiple choice savollariga va sizni vocabularingizni oshirish uchun ixtisoslashgan kitob. Agar shu kitobni darajalarga bo'lib berilgan, intermediate, upper intermediate, advanced darajalari berilgan, siz shu kitobni o'qish orqali reading qobiliyatingizni va tushunish, ya'ni kontekstda qanday ma'noda kelyapti, bu so'zlar qanday sinonim bo'lyapti yoki parafraza qanday amalga oshirayotganligini anchagina tushunib olishingiz mumkin. Shu sababli bu kitobni olib, boshidan yaxshilab ishlab chiqishligingizni maslahat beraman. Agar yangi IELTS o'rganuvchisi bo'lsangiz ham, shu kitobni o'qib chiqsangiz, vokabularini yodlab, yodlash emas, bu yerda ko'proq amaliy mashg'ulotlar berilganligi uchun sizda vokabulari bazangiz anchagina ko'payadi. Shu sababli o'qib chiqishingizni maslahat beraman. Demak, endi recent IELTS reading questionlariga yuzlanamiz. Ya'ni bu kitobni ham siz guruhimizdan olishligingiz mumkin. Demak, 11-savol. Why did Clarence Saunders want to propel the improvement of grocery stores at his age? Demak, nima sababdan Saunders aynan grocery store'ni, ya'ni bakkollik do'konini rivojlantirishni xohladi shu yoshida?
Demak, bizda variantlar bor ekan. Siz bu variantlarni o'qib chiqib, keyin savolga yuzlansangiz ham bo'ladi. Boya aytib o'tganimdek, yoki bo'lmasam, agar o'qib tushunish qobiliyatingiz yaxshi bo'lsa, birinchi aynan shu Saundersni grocery store ni rivojlantirish ya'ni paragrafiga borib, shu so'zlar orqali topib, ya'ni bu yerda keywordlarimiz Saunders va grocery store shu so'zlar orqali topib, shu qismdagi gaplarni o'qish orqali ham javobni topib olsangiz bo'ladi. Lekin biz hozir savollarni o'qiymiz sizga ko'proq tushunarli bo'lishigi uchun. Demak, A, he wanted to transfer business to retailing. Demak, u o'z biznesini o'zgartirmoqchi bo'lgan ekan. He thought it was profitable, foydaliroq deb o'ylagan, ko'proq foyda keltiradi deb o'ylagan. He thought this could enable customers' life to be more convenient. Demak, u o'ylaganki, bu xaridorlarning hayotlarini ko'proq qulayroq qiladi. He wanted to create a new shop by himself. O'zi do'kon ochishni xohlagan. Demak, readingga yuzlanamiz. Having noted that this inconvenient shopping mode could lead to tremendous consumption of time and money, Saunders with great enthusiasm and innovation proposed an unprecedented solution let the consumers do self-service in the process of shopping, which might bring a serious revolution to the whole industry. Demak, Saunders shuni aynib aytganki, do'konlardagi rejim, ya'ni tartibi juda ham ko'p vaqtni va pulni talab qilgan va o'sha shu sababli u yangi do'konni ochishga zavq-shavq bildirgan. Ya'ni bu do'kon self-service, ya'ni o'zi xizmat qiladigan do'kon bo'lgan. Va quyidagi ma'lumotlar ham keltirilgan va bundan oldin ko'rib turganingizdek, uni qayerda tug'ilganligi va shunga o'xshagan detallar berilgan. Bular sizga qiziq emas. Eng muhim narsa u nima sababdan ochganligi, ya'ni nima unga turtki bo'lganligi. Bu o'sha noqulayliklarni yo'qotib xaridorlarga qulay bir shart-sharoit yaratib berish bo'lgan. So this could enable customers' life to be more convenient. Demak, biz C javobni olamiz. The Piggly Wiggly store was. Demak, located in Memphis, Tennessee. Ya'ni u quyidagi joyda joylashgan. Mainly featured in self-service. Ya'ni asosan o'zi xizmat ko'rsatishga asoslangan. Initially very unpopular with customers. Dastlab u xaridorlar o'rtasida mashhur bo'lmagan, developed with a pessimistic future, pessimistic kelajak bilan, ya'ni rivojlantirilgan. Demak, ko'ramiz. Piggly Wiggly bu bizning keywordimiz. On September 6, 1916, Saunders performed the self-service revolution in the USA by opening the first Piggly Wiggly featured by the turnstile at the entrance door at 79 Jefferson Street in Memphis. Demak, 16-chi yilda Saunders self-service-ga, ya'ni o'zi xizmat qiladigan ixtisoslashgan revolyutsiyani Amerikada ochgan bu Piggly Wiggly do'koni bo'lgan. Endi javoblarga yuzlanadigan bo'lsak, Piggly Wiggly do'koni asosan o'zi xizmat qiladigan do'kon hisoblangan, ya'ni mainly featured in self-service degan javobga to'xtalamiz. Ya'ni B javobiga to'xtalamiz. Bugun sizlar bilan multiple choice savol turi bilan tanishib o'tdik. Siz bu kitoblarni bizning guruhimiz orqali, silka orqali o'tib olishingiz mumkin va har qanday takliflaringiz yoki savollaringiz bo'lsa, guruhga berib borishingiz mumkin. Va mana shu kitobdagi, ya'ni qolgan multiple choice savollarini sizga uyga vazifa tariqasida beramiz. O'zingizni sinab ko'ring va yaxshi natijalarga erishing. Sizlar bilan Aizara Jafar, Registan Academy IELTS instruktori bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.